Wang Lin dunyosi, yozuvchi Ergen olami. Bu foniy kultivatsiyalarning yodgorligi. Ularning o'tmishda hayoti bo'lgan. Ular yirtqichlar orasida yashagan. Ularni sekta va klanlar himoya qilgan. Kosmosga chiqish uchun astral shamolni yengish zarur. Bu esa kultivatsiyaning birinchi qadamini talab qiladi. Yulduzlar tizimi ko'plab sayyoralar va yashirin joylardan iborat. Hududlar orasida o'tish uchun fazoviy to'siqlarni yo'q qilish kerak. Buning uchun kamida ikkinchi qadam kultivatsiya maxsus buyumlar kerak bo'ladi. Ba'zi istisnolar bor. Hududlar orasida erkin sayohat faqat 3-qadamda mumkin. 4 yulduzli hududlar mavjud. Bular Alyans, Luotian, Yunhai va Jaohe. Har biri o'ziga xos tuzilish va madaniyatiga ega. Ular barchasi bir-biriga bog'langan, ammo tashqaridan qattiq qobiq bilan o'ralgan ichki olamni tashkil qiladi. Bu qobiqdan chiqish uchun 3-qadam zarur, ammo odatda bu deyarli imkonsiz. Himoya qatlami juda kuchli. Ichki va tashqi olamlar o'lmas mavjudot Neshepoy tomonidan yaratilgan va ularni karmanik o'lchov orqali ajratgan. U qadimdan astral qit'ada yashagan va o'zini kichik sektasini tashkil etgan. Bunday o'lchovlar cheksiz edi, lekin bu o'lchovlardan o'tish juda qiyin edi. Kamida 3-qadamli yuqori kultivatsiya va juda ham katta omad kerak bo'ladi. Ularning orqasida esa cheksiz koinot joylashgan. U cheksiz olamlar, parallel qit'alar, jumladan astral qit'a va burilgan fazoviy tuzilmalarni o'z ichiga olgan. Bu joylarda turli hayot shakllari mavjud. Koinot chegaralaridan chiqish uchun esa 4-qadam kerak. Koinot buyuk koinotdagi yulduzlar girdobidan biri edi. Har bir girdob o'ziga xos dunyo bo'lib, faqat 4-qadamga yetgan kishi uni tark eta olardi. Bu boshliqda cheksiz tebranuvchi pufakka o'xshardi. Xuddi shunday boshqa pufaklar ham bor edi. Ular bir-biridan deyarli o'tilmas devorlar bilan ajralgan. Bu devorni yorib o'tish uchun 6-qadam kultivatsiya kerak edi. Agar chuqur yer halqasiga yuqoridan qaralsa, u shunchalik ulkan g'ildirak shaklida ko'rinadiki, hatto buyuk olamlarning tili ham uni to'liq ta'riflab bera olmaydi. U haddan tashqari gigant edi. Uning ichida ko'plab bo'shliqlar mavjud bo'lib, ular cheksiz yulduz hududlaridan iborat. Har bir yulduz hududida olamlar koinotini tortib turuvchi poydevor mavjud. Bunday chuqur halqani aylanib chiqish uchun esa 9 yulduzli kultivator bo'lish kerak. Hozirgi insoniyat bu darajani umuman eshitmagan. Faqat nihoyatda kuchli kultivatsiya egalarigina chuqur yer halqasining tashqarida boshqa aks ettiruvchi osmon halqalarini ko'ra oladilar. Bu past va yuqori dunyodir. O'liklar shohligi pastda, yuqori dunyo esa tepada. U yerda ma'budlar yashaydi. Ular unga shunday nom bergan. Bu halqada 9-qadamdan yuqori bosqichlargina mavjud. Ammo o'lmas ma'budlar achchiq haqiqatni bilishdi. Aks ettiruvchi osmon halqasi faqat 36 ta eng yuqori yulduz halqasidan biri edi xolos. Bu 36 halqa alohida yulduz xaritalari bo'lib, har biri o'z ichida cheksiz fazolarni tutgan. Ammo birgalikda ular g'ayratabiiy titrayotgan shakldagi ulkan to'liq bo'lmagan halqani hosil qilgan. Markazda esa zich va qora modda bilan qoplangan cheksiz qora dengiz yotibdi. U shunchalik ulkanki, uning ichiga hamma narsa sig'adi. Yulduz halqalari orasida erkin harakatlanish uchun boqiy vord yoki boqiy potensial darajasidagi madaniyat zarur edi. Boqiy potensialga aylangan nuqta o'z yulduz halqasini mikrokoinoti bo'lib qolganlar. Nuqtalarning tashqarisida esa ma'budlar hududi joylashgan. U tashqi olam deb ataladi. Oliy mavjudot orqali yuksalish eng yuqori yulduz halqalari tashqarisiga chiqishning yagona ma'lum yo'li edi. Bu yozuvchi Ergen olamining koinoti edi. Ovozda Samitbek, tarjimon Yorichi. Keyingi videolarda ko'rishguncha